Assalomu alaykum va rahmatulloh umid aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Uchta narsa bor-da biznesda: sifati, vaqti va narxi. Bu bir-biriga bog'liq narsa. Farosatda eng zo'r berilgan ma'nosi yaqin kelajakdagi voqelikni oldindan his qilish. Eng qimmat rag'bat nima bo'ldi? Malibu'ni olib ketgan. Ishchis. Ha, xodim. Piva ishlab chiqaradigan zavod bor qoldi. Sizni bahoningiz nima dedim? Men insonlarni aroq ichishdan to'xtataman dedim. Piva ishlab chiqaruvchisi. Asli nasliga tortadi degan narsaga qanchalik to'g'riligini his qilishni boshladim. Nega? Menga nima berasiz? 500 ming dollarlik proyektorsa ketyapti. Hech bo'lmasa 10% berasmi deganman. Men senga restoranga voucher beraman, er xotin qatlanib kelasan degan. Hey ota-ona, sen farzandlaringni o'zingni davring uchun to'g'rilamagin, chunki ular o'z davri uchun tug'ilgan. Ota-onaga sizni ta'rifingiz. 33 martta nur va quyosh Qur'onu Karimda keltirilgan. Uning uch qullari esa Inoyatullo Andijoniy bilan 33 savol loyihasida. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, ko'rib turganingiz 33 savol loyihasi yangi sonimiz va bugungi mehmonimiz Millat Umidi universiteti asoschisi hamda rahbari Umid aka Ishmuhammedov bo'ladilar. Assalomu alaykum va rahmatulloh Umid aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Avvalambor minnatdorchilik bildiramiz qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun. Chaqirganingizga rahmat. Xursand bo'ldik. Sizga ham rahmat, xob deb kelganingiz uchun. Demak, ilk savolimiz quyidagicha. Hozirgi zamonda biznes boshqarmoqchi bo'lgan insonlar bosib o'tishi lozim bo'lgan yo'l. Yoshlar tez boyib ketgisi keladi. Bu tabiiy holat, ya'niki biz ham yoshlik paytimizda tez boyishni xohlaganmiz aslida. Lekin bizani ota-onamizni azgina boshqarib turishgan, ya'ni hozirgi bizani ko'rib turgan yoshlardir yoki ota-onalardir, maslahatim har doim bir sohani tanlab olsma. Qaysi biznes qilishingizdan qat'iy nazar, doim otam menga aytganlari: "O'g'lim, shu sohani tanladingmi? Shu sohada malaka oshir. Birinchi ishla. Yoqdimi? Yoqqandan keyin tajriba orttir." Ada, men o'qidim, mana hozir ishlayapman, tajriba orttiryapman. Endi ketay deb bir 3 yil ishlaganimdan keyin, "Yo'q bolam, azgina tur. San odamlarni o'rgan, qatki nima qilyapti?" deb 4-chi yilni o'tkazgan. "Ha, bo'ldi, ada, men tayyorman. Endi boshlasam maylimi?" desam, "Yo'q o'g'lim, ha. Endi san buni asosini o'rganding. Endi odamlarni boshqarishni o'rgan. Mana hozir shu darajaga chiqding, endi odamlarni boshqardim. Mana o'sha sohada o'zimni sohamda 5 yil ushlab turganlar. Keyin oxiri, ada, men zo'r loyiha yaratdim. Mana 500 ming dollar. Bu loyihani amalga oshirsa bo'ladi." Deganimda ham to'xtatganlar oxirida. "Lekin ada, men hozir agar hozir boshlamasam, menga alam qiladi." Deganimdan keyin fotiha berib, duo qilib boshlashimga ruxsat berganlar. Lekin ungacha hozir o'ylayman-da, nega adamlar menga shu narsani qilgan ekanlar desalar, majburiy bosib o'tgan yo'llaringiz. Ha, majburiy, ya'ni biznesga o'tmasdan oldingi bo'lgan yo'llarda o'sha sohani o'rganishim, katta-katta firmalarni tekshirib, har bitta yo'nalishda qanaqa xatolar bo'lyapti, nimalarni to'g'irlash kerak degan muammolarni o'rganishim menga asosiy prioritet bo'lgan. Va bu narsalarni hozirgi yoshlarimizga ham, imminda biznesni boshlayman degan insonlarga birinchi beradigan maslahatim: qaysidir yo'nalishni tanlab olsmi, u sohani bilasmi? Bu bir. Tajriba orttirdingizmi? Bu ikki. Bu ikkalovini olmasdan turib boshlagan odam muammoga duch keladi. Nega? Chunki ichiga kirmagandan keyin, u muammolar chiqib kelgandan keyin uni pul bilan hal qilaman deydi. Ya'niki biladigan odamni chaqiraman deydi, biladigan odamni qo'yaman. Yo'q, sen xohlagan tadbirkorni ol, o'zini sohasida bu ekspert hisoblanadi. Zo'r muvaffaqiyatli tadbirkorlarni olsangiz ham hammaga dars bera oladi o'zini sohasida, hatto o'qimagan bo'lsa ham. Nega? Chunki amaliyot bu narsaga o'rgatgan uni. Hozirgi yoshlarimizga ham tavsiyam, birinchi o'chirtda siz biznes boshlamoqchimisiz, qaysi yo'nalishdan qat'iy nazar, u sohani amaliyotda kimdandir o'rganishingiz kerak. Amaliyotda o'rganib turib, uni ko'rganingizdan keyin, tajriba orttirganingizdan keyin, hali odamlar aytganlardek odamlarni boshqarishni bilganingizdan keyin qila olasiz. Pul bilan hal qilib bo'lmaydi hamma narsani. Aytadiki, "Ya" deydi, "men o'sha biladigan odamni pulga chaqiraman" keladi. Yo'q, u senga ergashmaydi. Ergashish uchun sen undan aqlli bo'lishing kerak. Nega ergashmaydi? Keyingi pul so'rayotgan paytingda u odam uje ketadi deb o'zi ochadi. Insonni nafsi boru, aqli boru, amaliyoti boru, hamma narsa insonda yig'iladigan narsa. U sizga ergashishi uchun siz undan aqlli bo'lishingiz kerak. Agar shundagina siz jamoa qura olasiz. Ana shundagina sizni jamoa aytgan narsangizni qilishni boshlaydi va sizdan ko'p narsa o'rganishni xohlaydi. Agar bu narsa sodir bo'lmayaptimi, ming bor uzr,
sizni biznesingiz ham xuddi shu holatga tushib keladi. Aldanib qolishi ham turgan gap ekan. Aldanib qolish u eng главный daraja hozirgi O'zbekiston sharoitida hozir aldanib qolish imkoniyati juda katta. Har bir sohada. Har bir sohada. Biznesmenlarda aldanib qolmaslik uchun nima maslahat berasiz? Boshlang'ich biznesmenlarga. Biznesmenlar aldanib qolmaslik uchun men bir 2023-gacha yutqizgan joylaringiz, ya'ni aldanib qolgan joylaringiz deganda o'zimga o'zim ayta olmayman, chunki bunaqa narsa bo'lmagan menda deb o'ylardim. Deb o'ylardim. Agar Alloh xolasa, sizni ming aqlingiz bo'lsin, ming zehningiz bo'lsin, shunda parda tushirib qiladigan holat ham bo'lar ekan. Undan achinish kerakmi yoki xursand bo'lish kerakmi degan paytda men ozgina aldanganimda stressga bo'lib, nima bu narsa sodir bo'ldi, qatta noto'g'ri ish qildim, zakotimni kam berdim, nima bo'ldi, qatta men o'tkazib yubordim desam, adamlar meni asosiy ustozimda, adamni umidjonni, bu narsaga boshqacha qarashingni xohlardim dedilar. Nima desam, sen bir darajadan ikkinchi darajaga o'tyapsanmi? Ha, undan ham kattasiga tushib qolmasliging uchun Alloh seni xuddi shu tajribasini qo'llayapti. Sen oldin o'rgangan eding, hoy, garimdorini yema, garimdori achchiq deb o'rgangansan. Lekin qaysidir darajada u ishlagan, lekin keyingi etapga o'tayotgan paytda yo'q, bu bandam shu garimdorni chaynash kerak deb chaynatib, buni achchuligini berib, bilib, endi katta chaynamaslik uchun sen amaliyotda o'zingni shina qilasan deydigan har xil pozitivni energiya beradigan otamiz shunaqa ustoz bor. Biznesda o'ziga xiyonat qilish qanaqa bo'ladi? Biznesda o'ziga xiyonat qilish aslida eng taqaladigan joyi niyatda bo'ladi derdim. Niyat buzuq bo'lsa, u o'sha xiyonat o'shandan boshlanadi. Boshidan boshlanar ekan. Bosh rostdan shunaqa bo'ladi. Men endi hozir harakat qilyapman, savol og'irroq. Bosimi bor, vesa bor deydi-ku, o'shunaqa kuchi bor. Biznesga xiyonat haqiqatda niyatiga bog'liq bo'ladi. Agar niyatingiz buzilgan bo'lsa, u aslida o'zingizga xiyonat qilayotgan bo'lasiz-da. O'shaning uchun birinchi niyatni to'g'riligi sizni biznesingizdagi qo'yilgan maqsadni to'g'riligiga olib boradi. Agar niyat buzuvmi, u uje biznesga xiyonat hisoblanadi. Nega xiyonat bo'ladi? O'ziga xiyonat qilinadi-da u biznesda o'ziga nisbat bo'lganligi uchun niyat to'g'ri bo'lsa, hattoki xato bo'lsa ham siz savob olish imkoniyatingizga ega bo'lasiz. Ya'niki xiyonat niyatga bog'liq. O'zi aytiladi-ku islomda ham amallar niyatlarga bog'liq. Amalingizni kimdir noto'g'ri tushunishi mumkin, kimdir noto'g'ri qabul qilishi mumkin, lekin niyatingiz to'g'ri bo'lsa, u amal sizga savobga aylanadi. O'shaning uchun biznesdagi xiyonat ham agar sizni niyatingiz noto'g'ri bo'lsa, demak u aslida o'ziga qilgan xiyonat bo'ladi, menimcha. Undan keyingi xiyonatlarni gapirmasa ham bo'ladi. Boshidan, niyatdan boshlangan, ya'ni kimdir aldash maqsadida u yerda mana bunaqa ekan, bu yerga borib buni qilaman degan. Ko'p holatda O'zbekistonda tannarxga nisbatan bo'ladi. Tannarxni tushirish maqsadida endi ishlab chiqarishga aytaman, lekin servisda ham xuddi asli shunaqa bo'ladi. Tannarxni tushirish maqsadida, ko'proq foyda topish maqsadida xiyonat qilib qo'yadi ko'plar. Chunki 3 ta narsa bor-da biznesda, ya'ni sifat, vaqt, xomashyodagi narx. Ya'ni sifati, vaqti va narxi bu bir-biriga bog'liq narsa. Qaysi biriga tegishni boshlasangiz, u balansni yo'qotadi. Vaqt ko'proq sarflasangiz, sifat rivojlanadi, lekin narx oshadi. Har bitta shkalada o'zini o'ynashi bor. Yo'kida sifatni tushirsangiz, narx arzonlashadi, vaqtni yutqiziladi, bir-biriga bog'liq narsa. O'shaning uchun bu uchburchakni 3 ta qirrasini to'g'ri balansda ushlash juda muhim. Chunki sifat ham abstrakt narsa-da, menga yoqqan narsa sizga yoqmasligi mumkin. O'shaning uchun bu uchburchaklar bir-biri bilan bog'langan holatda bo'lishi kerak. Agar qaysi birigadir ko'proq tegib yorsangiz, ikkita qolgan tarafga ta'sir qilishi bor. Umumlashtiradigan bo'lsak, savolga javobni biznesda inson o'ziga xiyonatni niyatdan boshlaydi. Albatta. Tizimlashtirish, mana 7 ta kompaniya qancha odam ishlaydi sizda hozirgacha kunduzda? Qanchasi bilan tanishsiz? Ya'ni ism familiyasini bilasiz. Nechtasini muammosini bilasiz? Siz bilan dardlashadigan xodimlaringiz soni nechta? Tizimlashtirish bu albatta mana o'zimning sohamga tegishli bo'lgan holatdagi tajribam deyman, ya'ni auditor bo'lganmiz, ko'p korxonalarni tizimini tekshirib, qaysi tizimda noto'g'ri bo'lgan bo'lsa, doim maslahatlar berib kelganmiz. U bank bo'lsin, u Lukoil bo'lsin, Ucell bo'lsin, ko'p korxonalarda tekstil sohasi bo'lsin, sement sohasi bo'lsin, har bitta biznes tizimiga kirib chiqqanmiz. Bu tizimda bizada ARC degan sistema bor, ya'ni
ARC deydi. Bu inglizcha so'zlar avtorizatsiya, record keeping i kasta deydi. Ya'ni avtorizatsiya beradigan odam alohida bo'lishi kerak, hisob-kitob qiladigan odam alohida bo'lishi kerak, i kasta deb bu skladda turadigan odam alohida bo'lishi kerak degan tizimlar bor va bu tizimlar alohida bo'lib ishlash kerak. Boshida biznesmenlar 3 ta 4 ta odam bilan boshlaydi va 3 ta 4 ta odami kamida bittasi jiyani bo'ladi, bittasi akasi bo'ladi, bittasi qarindoshi bo'ladi. I kengayotgan paytda bu 4 kishini ichida cheklovlar bo'lmaydi. Ya'ni har bitta odam hamma narsani biladi. Keyin rivojlanaman degan paytda kimdir xafa bo'lishi kerak yoki kimdir chopish kerak bo'ladi. Ana shu tizimni qo'yayotgan paytda bu narsa majburiy qo'yilishi kerak bo'lgan narsa. Nega? Chunki avtorizatsiya beradigan odam hech qachon sotuvga yoki xomashyoni oladigan odamlar bilan bog'liq bo'lmagan holatda bo'ladi va to'rtinchisi bu o'sha skladdagi odam. Bu to'rtta odam bir-birini ishiga aralashmasdan turib ishlashi kerak. Qachonki bu tizim qo'yilsagina biznes ishlashi boshlaydi. Oddiy misol, jiyanini qo'ygani tufayli jiyani ham molni olib kela oladi, pakupka qilib olib kela oladi, ham sotuvga aralasha oladi. Kichkina tizimda, biznesda va bu holatda bo'laman desangiz, noto'g'ri deb o'ylashadi. Vaholanki bu bo'linish kerak. Nega? Chunki ertaga bu sotayotgan odam ham olayotgan bo'lsa, bir 3-4 yil o'tgandan keyin taxta deydi, "Men o'zi Umid akamga nima ishlayapman?" deydi. Bu narsani men o'zim qilsam bo'ladi-yu, men olyapman, sotyapman, pulini mutakamga olib kelyapman deydi. Vaholanki ko'p biznesda shunaqa bo'ladi. Lekin bu narsaga yo'l qo'yib bo'lmaydi biznesda. Chunki har bitta shu hozirgi aytgan ARC tizimda ichida bu 4 ta soha bo'lingan bo'lishi kerak. Bo'lingandagina tizim ishlashni boshlaydi. Mustaqil ishlash kerak. Oluvchi sotuvchini ishiga aralasha olmaydi, sotuvchi oluvchiga ishini oladi. Xuddi shunaqa skladda ham, skladda ishiga aralasha olmaydi va avtorizatsiyada ham rol o'ynaydi. Direktorlar faqat avtorizatsiyaga javob beradi. U sotuvga aralashishi mumkin emas. Chunki hozirgi etilgan tizimni ikkitasi birlashib qolsa, tizim buziladi. Bu narsani o'zi darslarda ko'p o'tganmiz, lekin endi hozir biznesdan boshlaganingiz uchun biznesni bilish kerak bo'lgan narsalarda shu narsalar bo'lish kerak. Vaholanki, ko'p yoshlarimizda yoki ko'p biznesmenlarda "Ha" deydi. "Men qatta xato qilganimni bildim" deydi. Ko'pincha holatda sotuvchi oluvchilik vazifasini ham biladi yoki direktor. Unga kelgan u odam keladi-da, "Menga oylikni oshir" deydi. "Oshirmasang ketaman" deydi. Chunki ko'chada uje puli bor odamlar ko'p bo'ladi. "Men senga pul tikaman" deydi. "Men seni sherik qilaman" deydi yoki boshqa qilaman. U bera olmay qoladi. Vaholanki o'sha KPI tizimlar, hamma narsalar berib, hamma xursand bo'lib ishlashni boshlagandagina bu narsalar tizim ishlashni boshlaydi. Daje bilishi mumkin-ku deyiladi. Ya'ni sotayotgan odam qattiq o'tgan narsani bilishi mumkin-ku deydi. Yo'q. Bu yerda jamoa tuzilmasa bu narsa ishlamaydi. Ishlata olmaydi ham, daje chiqib ketgan taqdirda ham ishlata olmaydi. Ko'p o'ylaydiki, "Men qila olmayman, qila olmayman" deb o'ylaydi. Yo, unaqa emas. Tizim o'sha sistema bo'yicha, men hozirgi aytilgan sistema bo'yicha ishlashi kerak. Segregation of duty deydi, ya'ni vazifalarni taqsimlangan holatda yo'naltirish kerak. 7 ta korxona yoki hozirda 500 dan oshiq xodimlar ishlayotgani shu tizimni har bir joyda qo'yish bilan amalga oshiraman. Ya'niki, operatsionkaga aralashmayman. Aynan shu 4 ta tizim qo'yilgandan keyingina tashqariga chiqsangiz, u biznes o'zi yurishni boshlaydi. Bu tizim yo'qmi, o'zingizlar yurg'iza olmaysizlar. Albatta tepasida bo'lishingiz kerak. Nega? Chunki qo'rqadi odam. Kulutchi men kimga berishim kerak deydi. Lekin bu tizimlarni o'rgangan odam kulutchi kimga berishi biladi. Avtorizatsiyaga tegishli joyi o'sha avtorizatsiya beradigan odamga tegishli bo'lishi kerak. Sotuvdagi joyi sotuvga, oluvdagi joyi oluvga, aynan sklad joyi ham skladga tegishli bo'lishi kerak. Endi ishlab chiqarish yoki xizmatda endi sklad bo'lmaydi. O'tda o'sha xizmat ko'rsatuvchi odamlar bo'ladi, resurslar bo'ladi. Ya'ni o'tda xizmatda odam aktivga aylanadi. Ya'ni skladda odam vazifasini bajaradi. Uni tizimi sal boshqacharoq, unga chuqur kirmaymiz. Hozir xodimlarimiz 500 dan oshiq. Hammasini taniysanmi desangiz, yo'q, tanimayman. Afsuski, lekin harakat qilaman tanishga. Ko'rgan bo'laman qayerdir prezentatsiyaga yoki o'sha korxonaga borganimda hammasini bilan ko'rishaman, gaplashaman, lekin ismlarini yoddan bilmasligim mumkin. Hattoki shunaqa holat bo'lib qoldi. Bir joyda o'tirib, prezentatsiya ketyapti, meni taklif qilishdi. Yonimda bir kattaroq yoshli odam o'tirgan ekan. Ko'rganman, tanishli, juda ham tanishli. "Qaysi farzand sizniki?" desam, "Yo, bitta farzandim yo'q" dedilar. "Ha, nima? Na, xalat qarab turib, unda bu odam siz kimsiz?" degandek qilib murojaat qilganimda, "Umid aka, men sizni zavuchingizman" deb qoldilar.
aslida kulgili holat, lekin men harakat qilaman operatsionniga aralashmasdan, chunki faqat strategiyada qatnashaman. Agar operatsionkaga kirib qolsangiz, unda sizda savol tug'ilib qoladi. Ya'ni ikkita sakragan bo'lasiz. Ya'ni struktura deydi biznesda, biznes strukturasida, qoidasida bitta tepada turgan odam ikkita sakrashi mumkin emas. Men direktor bilan muomala qilishim mumkin, lekin ikkita sakrab turib, zavuch bilan muomala qilishni boshlasam, menda savol tug'iladi, direktor nimaga qo'yilgan? O'shaning uchun o'zi qoidalari bor biznesi, o'sha qoidalarga amal qilib turib ishlash kerak. Ha, direktorlarimizni, o'sha boshqaruvchilarimizni hammasini bilamiz. Yotdan otlarigacha boshqa narsa, chunki ular bilan muomalam har oyda kamida bir martadan bo'ladi. Chunki strategiyani obshirjeyni qilamiz, ya'ni muhokama qilamiz. Lekin undan keyingi odamlar bilan faqat o'sha yig'ilishlarda, toqqa chiqilganda yoki umumiy team buildinglarda qatnashiladi, lekin afsuski ismlarga yaxshi emasman, raqamlarga zo'rman. Ko'pligini, yotdan ismligini bilmasligim mumkin. Dardlashish haqida gapirmay ham qo'yaray. Ishchilaringiz bilan. Dardlashish haqida yo'q. Yuqoridagi boshqaruvchilar bilan albatta dardlashamiz, ular dardlari bilan kirishadi yoki boshqa ish qilishadi. Imkon yaratilgan har bitta xodimga dardlashish strategiyasi HR deymiz, ya'ni xodimlarni boshqarish. Chunki HR ikkita odamga bo'ysunadi. Direktorga bo'ysunadi, lekin hisobotda menga promoy berish imkoniyatiga ega ikkita odam. Birinchisi HR, ikkinchisi внутренний контроллер deydi, tekshiruvchimiz bor. Tekshiruvchi odatda mavhum odam bo'ladi doim. Bu ikkita odam menga direktordan o'tib atchot berish imkoniyati yaratilgan. Uni direktorlar biladi. Shu muammolarni ham shunaqa yetkazishadi. Shunaqa yetkaziladi. Ya'ni ishchilaringizga bog'liq bo'lgan muammo. Albatta. Protsessga emas. Albatta, chunki ikkita odamni fikri ikki xil chiqib qolsa, o'tda ichki nazorat qiladigan odam kontrol qo'yadi, qaysi biri haq. Chunki direktor boshqacha ma'lumotni berishi mumkin va HR boshqacha ma'lumotni berishi mumkin va bu holatda qaysi biri to'g'riligini ichki nazorat qiladigan odam sizga ma'lumotni to'g'ri yetkazib beradi. Bo'lmasam jamoa buzilishi boshlaydi. Chunki qurilgan tog' deylu, tog'ni qurilayotgan paytda uni ushlab turadigan jamoa bo'ladi, pastki jamoa, tepadagi emas. Pastda turgan o'sha o'qituvchilarimiz bo'lsin, ishlab chiqarishdagi oddiy qorovul yoki bizlarni zdaniyamizni tozalovchi inson ham eng katta fundamentda turadigan inson deb bilaman va bu ma'lumotlar korxona egasiga to'g'risi chiqishi kerak. Bo'lmasam bu ag'darilishi mumkin. Rag'batlantirib turasizmi ishchilaringizni? Albatta. Eng qimmat rag'bat nima bo'ldi? Ishchingizni rag'batlantirganda eng qimmat rag'bat. Eng qimmat rag'bat Malibu'ni olib ketgan. Ishchiz. Ha, xodim. Ya'ni direktor emas. Musobaqalashni yaxshi ko'raman. Sportmi? Sport deydi. Endi chiroyli qilib aytganda musobaqa. Bahslash. Bahslashish, ya'ni tahliliy va unga qo'yilgan KPI'larda bir xodimimiz men shu raqamga chiqa olaman dedi. Nirealni raqam aytdi. Nima bo'yicha edi u? Qaysi raqamga chiqish kerak edi? Qaysi yo'l bilan? Sotuv bo'limi yoki o'qish bo'limi? Sotuv bo'limi. Sotuv bo'limi. Bitta o'zi 10 milliarddan oshuv savdo qilishni 4 oydan kam muhlatda qila olaman degan anaqani qo'ygan. Nirealni sifrani aytgan, chunki hech qaysi bola shu paytgacha bu savdoni qilmagan edi. Endi men bahslash deganda qila olmaysan degan jajdani uyg'otishni yaxshi ko'raman xodimlarda. Qilolmaysan, qilsamchi dedi. Qilolmaysan, qilsamchi. O'zi qilishini xohlayapman. Agar qilsang, mana shu Malibu sanga deganmiz. 10 milliard savdo qildilarmi? Ha, 10 milliard savdoni 27-dekabrda bo'lgan va men uyimga taksida ketganman o'sha payt. Manfaati kattaroq bo'lgan, lekin undagi ya'ni holat ham menga qiziq bo'lgan va bu narsani jamoa bilan ko'pincha shunaqa-naqalar o'ynab turamiz musobaqalar. Juda ham yaxshi o'yin o'ynar ekansizlar. Jirkanch marketing qanday bo'ladi? Uning biznesga ta'siri yakuni haqida gapirib bersangiz mumkin. Jirkanch marketing asosan o'sha niyat bilan boshlanadi ko'p holatda. Agar niyatingiz noto'g'ri bo'lsa, bu uje darajasiga qarab turib jirkanchlashib boraveradi. Endi hozir shunaqa vaziyatlar bo'yotdiki, zamonda ijtimoiy tarmoq degan narsa paydo bo'ldi va ijtimoiy tarmoqda qora PR deydi. Ya'ni chorni PR ham PR degan strategiya dolzab bo'yotdi. Bu narsani juda noto'g'ri deb bilaman. Chunki uni ichida ko'pincha holatda foyda manfaat turib qoladi. Masalan, oddiy misol keltiraman. Toshkent City da aylanib yuribmiz. U yerda Coca-Cola ni idishini qo'yib qo'yishgan.
Coca-Cola'ni idishini qo'yib qo'yishgan deb va o'tga yozib qo'yishgan. Tabiatni asraylik degan. Zo'r tabiatni asraylik degan strategiya ketyapti, lekin Coca-Cola'ni idishi bor. Bu musorga o'xshagan qilingan. Ya'ni o'sha Coca-Cola idishini ichiga tashagin degan maqsad qo'yilgan. Nega buni niyati noto'g'ri bo'lgan deb ayta olasiz desangiz, chunki musorkani, ya'ni idishni teshiklari shunaqa katta qilinganki, o'tda tabiatni asrash emas, uni ichiga faqat Coca-Cola'ni idishi solinsin degan strategiya qo'yilgan. Ya'ni bu bir vaqtda o'zida niyat buzilgani, tabiatni asrash emas, uni tagida negizi aynan bu idishga Coca-Cola'ni idishi solinsin degan narsa qo'yib qo'yilgan. Agar yozuvni qo'ymaganda ham xafa bo'lmasdim, chunki bu marketing strategiyasi balkida niyati yaxshidir degan xulosa kelardi, lekin yozuv tabiatni asrang degan narsa faqat Coca-Cola'ni idishi emas aslida, u har bitta o'sha musorga tashlanadigan narsa deb ko'rish kerak-da. Uni teshigini kichkinaroq qilsa, ko'proq narsalar ham, ya'ni tabiatni asrash uchun ko'p narsani ichiga tashlash mumkin bo'lardi. Lekin o'tdagi strategiya teshigi katta qilinganligi uchun o'tga faqat Coca-Cola'ni idishi solinadi. Bu jirkanch marketing deb aytib olaman. Guvoh bo'lsam shunaqa marketing. Men o'zimni O'zbekistonda guvoh bo'lganligim uchun aytaman, bu noto'g'ri strategiya. Bu yerda bilmadim, Alloh o'zi kechirsin. Niyatda men har tarafda pozitivni o'ylashga harakat qildim, lekin aql insonga aql berganligi uchun o'tga faqat Coca-Cola sig'ishi mumkinligiga xulosam bo'ldi va u Coca-Cola'ni idish shaklidagi, ya'ni musorka edi. Bu menimcha noto'g'ri narsa. Hech bo'lmaganda yozuv noto'g'ri. Mayli reklama qilsin, qanaqadir qo'yilsin, lekin yozuv ortiqcha bo'lgan. Tabiatni asrash uchun faqat Coca-Cola idish emasdi aslida. Tabiatni asrash uchun hamma musorlar solinishi kerak deb qarash kerak edi. Va bu siz aytgan misol 100 dan biri desam ham. Ha, chiroyli qilib aytganimda. Eng go'zal qilib. Chunki ijtimoiy tarmoqqa kirmoqchi bo'ldim o'zi aslida. Lekin chiroyli qilib xot qilganda, o'sha chorni PR qilib, odamlar tanasini ko'rsatib, tanasini sotib bo'lsa ham, umuman boshqa sohada ishlab turganda ham, ya'ni uklonni targ'ibni boshqa narsaga qaratib turib, boshqa narsa o'tganlar ham ko'p. Ta'lim tizimi, bog'cha, maktab, kollej, texnikum, universitetlardagi ta'lim berish tizimi sizni ko'p yillik malakangizga binoan qilsak, u qanday bo'lar edi? Lekin juda ham jigariga urding degan savol bo'ldi. Sababini aytaman. Sababi bu mana hozir qattiq qiynayotgan tarafim. Men auditda ishlaganim uchun ishlab chiqarishda qolgan joylarda hamma tizimni qo'ya olasiz. Lekin ta'lim tizimi shunaqa tizimki, o'tda haligi yuqorida aytgan narsamni hammasini qo'ysangiz ham ishlamaslik holati bo'lar ekan. Unga nima sabab bo'ladi? Uni sababi sizni ishlab chiqarayotgan mahsulotingiz narsa emas, u inson. Sizni ishlab chiqaradigan mahsulotimiz, ya'ni maktab, bog'cha bo'lsin, universitet bo'lsin, o'tdagi mahsulot inson. Shaxs u sifatli chiqish uchun sen aytayotgan tizim emas aslida. O'tdagi masalan bir oborudovniya bor, unga xomashyoni kirgizib olsangiz, qayta ishlab sizga mahsulotni chiqarib beradi. Endi oborudovniyaga qo'yilgandan keyin mahsulot chiqqandan keyin u yomon chiqib qolsa, uni yana qayta ishlab, yana qaytadan chiqarishingiz mumkin. Lekin insonda bu narsani takrorlab bo'lmaydi. Bir marta bo'ladi. Bir martalik bo'ladi va bu yerdagi oborudovniya kim desangiz, ta'lim tizimida bu ustozlar. Men rosa tahlil qildim. Qanaqa qilib shu narsani to'g'rilasa bo'lar ekan degan. Ustozlarni bitta dona qobiliyati bor ekanki, u hattoki ilmni bilmasa ham ilmli insonni chiqara oladi. Qarang. Ulardagi bitta xislat hatto ilmi uncha darajada bo'lmagan taqdirda ham u zo'r mahsulot chiqara oladi. U nima? U fidoiylik. Agar ustozda ilmi kam bo'lsa ham, u fidoiy bo'lsa, u kelib dars o'tayotganda hammani yaxshi ko'rib, yaxshi ko'ra oltirib dars bera olsa, u o'zidan zo'r 100 karra zo'r mahsulotni chiqara oladi. Bu tizimimda, haliga aytgan tizimimda fidoiylik to'chkani hech qatta ishtirok ettirmadim. U ustozlarga berilgan qobiliyat, tabiatida bor insonlargina bo'la oladi. O'shaning uchun eng qiynalayotgan to'chkam shu. Hozirgi paytda fidoiy o'qituvchilarni topishdagi eng katta muammoimiz bor. Va bu vaqtlar o'tib bu katta ta'sirni ko'rsatdi. Masalan, bozor iqtisodiyoti deb o'tgan paytimizda o'qituvchilarning oyligi 1 millionga tushgan paytda unga undagi yashash imkoniyati o'sishdan ko'ra muhim bo'lib qoldi. Ya'ni tirik qolish imkoniyati muhim bo'lib qolganligi sababli men dedi, bola chaqamni boqib olishim kerak dedi-yu, ustozlar bozorga urdi o'zini.
Nega? Chunki oylik yetmagandan keyin boshqa narsa. Bizda 20 yil taxminan uzilish bo'ldi. Bu uzilishni hozir hosilini olamiz. Kadr yo'q. Kadr yo'q. Kam. Kadr bo'lsa ham haligi fidoyilik to'chkasi juda muhim rol o'ynarkan. Ya'ni hozir shunaqa savol berdingizki, men xohlardim bunga tezroq javob topishni, chunki bu savoldagi eng katta muammoni ko'rdim ham, bildim ham, lekin bu narsani yaratish uchun o'zi aslida shu yerda o'tiribman sizga suhbat qilib. Nega? Chunki jamiyatimizni bu narsaga undab, tarbiyalab o'stirishimiz, kelajakda farzandlarimiz zo'r chiqishi uchun aslida o'zimizni birinchi tarbiyalab fidoyi bo'lishimiz muhimligini doim his qilasiz-da. Liderlik unga erishiladimi yoki u tug'ma bo'ladimi va yoki u inson bilan shakllanadimi? Maktabda birinchi ko'zirmidingiz? Sinfda? Shunaqa. Liderlik yoshligingizdan bo'lgan deymi? Yo'q, ikkiga bo'lamiz. Chunki DNKni DNA deydi, ya'ni DNKni o'zi negizi bor, ya'ni ota-onangiz qanaqa bo'lganligi DNKdan o'tadi. Bunga ishonaman. Lekin menga o'tmagan bu narsa, mani ota-onam bunaqa bo'lmagan va menga o'tmagan degan odam adashayotganini ham bilaman. Nega? Chunki uni rivojlantirsa bo'ladi. Liderlik o'zi aslida juda ko'p taqiydigan to'chkam bu farosatga qarab taqaladi. Farosat ham xuddi tug'ma bo'ladimi yo shakllanadimi desa, ikkala ham bo'ladi. Masalan, Ronaldo bilan Messini olsangiz, Messida tug'ma talanti bo'lganligi uchun erishgan bo'lsa, Ronaldo uni shakllantirib erishgan deb qarayman. Odamlar tushunish uchun. Endi nimaga taqiyotsan desa, men ko'proq farosatga taqiyman. Lekin farosat aslida shakllanadigan narsa. Buni narsani shakllantirsa bo'ladi. Ko'p odam farosat deganda nima deysiz, nimani tushunasizlar deb ko'p savol bersam, ko'p odamlar so'zini biladiku, lekin aslida ma'nosini tushunmaydi. Farosatda eng zo'r berilgan ma'nosi yaqin kelajakdagi voqelikni oldindan his qilish. Liderlarni eng katta yutug'i ham shu bo'ladi. Ya'niki, kelajakdagi, yaqin kelajakdagi voqelikni oldindan his qilish. Oddiy misol keltirsa, boboyingiz bilan ketyapsiz, oyoq kiyimlarini kiyishlari kerak. Shunda to'g'rilab qo'ysangiz, siz bundan qitirib farosatli bo'lam deyiladi. Nega? Chunki eng yaqin kelajakdagi voqelikni siz oldindan his qilganingiz uchun sizga shu farosat so'zi ishlatildi. Xohlagan mavzuni oling, hammasida farosat so'zi ishlatildimi? Bu kelajakdagi, eng yaqin kelajakdagi voqelikni oldindan his qilish deb bilinadi. Liderlarning eng zo'r qobiliyati shunda bo'ladi. Bu narsani shakllantirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qanaqa shakllantirasan desa, odamlarga men xursandman, ota-onamni umrligi uzoq bo'lsin, farzandlarimga vaqt ajratingda bizga qo'ygan strategiyangizni ularga ishlatib bering deyman. Nega? Chunki ota-onam nima uk bilan gaplashishni qoida qilishgan edi. Odamlarga "Hoy" dedilar, "Men mana narsani qilib qo'y" desam, "Men ho'kizga aytsam qila oladi, ishonasanmi?" derdilar. Ya'ni "Hoy, ho'kiz" degan so'zni, uni ho'kizni ham to'liq ishlatmaydilar, "Ho'k" derdilar, ya'ni "Men shu narsani aytsam, u ham qila oladi, sen insonsan-ku" derdilar-da, gapirmasdan qilardi. Masalan, oddiy misol, ovqatlandi, qo'llarini ko'tarib qarab turardilar sizga. "Topdi bu yog'i?" Sochib olib kelmi, gazetami, pultmi, nima? Yaqinda bo'lgan voqea odamlarga, ming bor shukur, umringiz uzoq bo'lsin, farzandlarimni shunaqa anaqa qilib bering desam, qara-qara deb qoldilar, eski tushib qoldi. Bir narsani aytdilar, qizim, o'rtancha qizim, Yasmin. "Yasmin!" deb baqirdilar. Yasmin nariga xonada. U "Labbay, dadajon!" dedi. Jim tur deyotdilar, men yonlarimda o'tiribman. Keyin "Yasmin!" dedilar yana. Unda ketyapti tahlil. Dodam chaqirdilar, labbay dedim, aytmadilar. Yana chaqirdilar, nima muammo deyotdi. O'shadan turib, "Hozir doda olib qo'yaman" deyotdi. Nimani? Chuvonsa to'y. Nima bo'lgan taqdirda ham, demak u tahlil qilyapti. Tahlil qilyaptiki, dodam bir marta chaqirdilar, men labbay dedim, keyingisiga o'tmadilar, yana Yasmin deyotdilar, demak men oldilariga borishim kerak. Ular oshxonada o'tiribdilar, demak oshxonada nimadir nito. "Ha, nanu narsani qo'yib qo'yganman, o'shani olib qo'y" deyotdi. O'shadan turib javob beryapti. Bu narsani ko'p odamlarda, oilalarda shakllanishini xohlayman. Bu ikkita narsa nima uchun va qanday qilib degan savolga urg'u berish bilan bog'lanadi. Juda zo'r case berdingiz hozir, menimcha. Juda ham zo'r case berdingiz. Boshqa bola tarbiyalab bera olmaydilarmi? O'zim kelaman o'rgansa. Asl biznesmen qadriyatlari bilan hisob-kitob qiladimi? Qilishi shartmi, kerakmi, kerak emasmi yoki? Kerak, chunki siz qaysi qadriyatga o'sganingiz bilan kelajakda biznes qilishingiz o'sha qadriyatlar bilan shakllanadi.
Ya'ni siz qaysi tarbiyada katta bo'lgan bo'lsangiz, o'sha tarbiyada olingan narsa sizga qadriyatli bo'lib qoladi. U farqi yo'q, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Sababi har bitta insonni o'zini bahonasi bor. Har bitta inson, u domla bo'lsin, u o'qituvchi bo'lsin, u biznesmen bo'lsin, o'zini qilayotgan ishiga nisbatan bahonasi bo'ladi. Men bir holatni misol tariqasida keltirmoqchiman. Men auditor bo'lib ishladim. Bir joyga bordim-da, u pivo ishlab chiqaradigan zavodga borib qoldim. Ya'ni pivo ishlab chiqaradi. Uni oldin bilmagansiz. Uni oldin bilmaganman. Bordim, endi borishga bordim, mana yuborishgan. Uni xo'jayini bilan gaplashib qoldim. Umjon, men hozir sal vaqtim bo'p peshim bo'lib qoldi. Men shundoq peshim o'qib olay dedi. Keyin billa o'qinglar dedim. Men peshinni billa o'qidim-da, lekin ichimda bitta savol rosa qiynayapti. U savolni bilmas. Nimaligini? Keyin men ulardan so'rayapman. Aka dedim, sizni bahonangiz nima dedim. Shu savolni berishim bilan bildilar nimaga urg'u berayotganimni. Bahonangiz nima deganimdan keyin, meni zo'r bahonam bor dedilar. Nima bahonangiz desam, men insonlarni aroq ichishdan to'xtataman dedim. Pivo ishlab chiqaruvchisi. Zo'r aka. Ya'ni tovba qildim. Pivo ishlab chiqaruvchi odam, men odamlarni aroq ichishdan. Ya'ni u narsa har bitta insonni bahonasi bor. O'sha bahona bilan yo'l qiladi. Lekin bitta narsaga amin bo'ldimki, asli nasliga tortadi degan narsaga mana hozir 40 ga chiqqan bo'lsam, borgan sari bu narsa rivojlanib, bu narsa qanchalik to'g'riligini his qilishni boshladim. Nega? Chunki yoshlikda sani oxiring yaxshi bo'lsin deb bekorga duo qilishmas ekan, chunki yoshlikda ichkandir, chakkandir, nimadir noto'g'ri ish qilgan, ya'ni qadriyatga nisbatan noto'g'ri qilgandir, lekin oxirida juda zo'r insonlarni paydo bo'lganini ko'rganman. Teskarisi, hamma narsani to'g'ri qilib ketib turib, oxirida noto'g'ri ketganligini, buni negizida nima o'tiribdi desa, buni negizida o'zi DNKsida ota-onasini kim bo'lganligi, qanaqa inson bo'lganligi, bu insonni shakllanishida va oxirida qanaqa inson bilan tugatilishi bilan katta korrelatsiya deydi, ya'ni bog'liqlik borligini his qilishni boshladim. Xuddi shunaqa doimga qo'shib qo'yilgan, qo'yilayotgan narsa hozirda bizani oxirimizni yaxshi qilgan, bu dunyodagi oxirimizni yaxshi bilan, xayr bilan tugatishi hammamizga sababchi qilgan degan duoni qo'shganmiz, ya'ni o'zimizni duolarimizda. Farzand tarbiyasidagi taktikangiz haqida gapirib bersangiz. Biz hozir shakllanib o'rganayotgan inson sifatida qarashinglarni xohlayman. Ya'ni farzand tarbiyasi bo'yicha ekspert deb qabul qilmanglar, lekin o'z fikrimni qo'shimcha qilib aytishim mumkin. Farzand tarbiyasida men bitta qoidam bor. Bu qoidani o'sha Amerikada ekspertlar tomonidan, musulmon ekspert tomonidan eshitganman va u yevrey xalqi bilan misol tariqasida keltirib bergan va unga amal qilishi va ijtimoiy tarmoq bo'lsin, bizani hozir ko'rib turgan hamma insonlarga qo'llashligini istardim. Ya'ni inson 10 yoshgacha 120 mingta yo'ni eshitadi va 14 mingta xani eshitadi degan strategiya bor ekan. Ya'ni ha degan so'zni 10 yoshgacha bo'lgan bolada 14 mingta ha, 120 mingta yo'ni eshitadi. Bu yerda ana eshak, ho'kiz keyin o'qib dunyoni olib berasanmi degan negativlar to'g'risida bu alohida tema. Ya'ni menimcha o'zbeklarda bu sifra juda katta bo'lsa kerak. Ha yo'qmi? Ha bilan yo'q o'zi. Ha bilan yo'q o'zi undan katta bo'lsa kerak. U misol tariqasida nima aytdiki? Ya'ni yevrey xalqi aqlli xalq deb qaralayotgan paytda ular nimaga ahamiyat berishini qattiq o'rganishlarini istardim dedi. Nega? Sababi ular bola 6 yoshga to'lguncha 95% miya shakllanishini va bu holatda, bu yoshda bolalarni ko'p holatida ha degan so'zni eshitish bilan shakllanishi muhimligi to'g'risida gapirib berdi. Nega? Siz oddiy aytaylik, bitta iPhone telefon. Aytaylik, iPhone hozir mana 15 e, 6si bor edi iPhone'ni. iPhone 6 ga hozir 15 dagi programmani yoza olmaysiz. Yozsangiz, bu iPhone to'xtab qoladi, ishlamay qoladi. Xuddi shunaqa bolani tarbiyasida ham shunaqa tushuntirib beryapti. Agar san 6 yoshgacha bolada ha degan so'zni shakllantirsang va bu bola 10 yoshga to'lgandan keyin geometriya, fizika, ximiya, biologiya, algebralar kirishni boshlasa, 7 sinfda adashmasam, kirishni boshlagan paytda u 15 platforma bo'lib shakllanganligi uchun
u xani ko'p eshitganligi uchun bu bola inkorni ishlatmaydi-da, xa deb qabul qilishni oladi. Qancha qiyin narsa bersang, u xuddi gubkaga o'xshab shimib oladi. Qachon shimadi degan savolni ber. Bu qachon shimadi? Agar bola xani eshitib qotdi bo'lsa. Endi xuddi shuni teskarisi. Yo'ni eshitib qotdi bo'lsa-chi, desa, u aynan qiyin fanga kirishni boshlaganda miya uni inkor qiladi. Buni o'rganma, buni o'rganma, buni o'rganma, bu narsani qabul qilma degan narsa deb bo'ladi. Olinglar, agar men hozirga aytayotgan fikrimga qo'shilmayman degan insonlar, prosta olinglar, 5-sinfgacha hamma, o'sha 5-sinf 10 yoshda, 10 yosh 5-sinfgacha hamma yaxshi o'qiydi. Aksariyat talabalar zo'r o'qiydi. Hamma 5-sinfgacha zo'r. Ha, endi savol. Nega 10-sinfdan keyin bu narsa sekinlashadi, ba'zi bir insonlarda rivojlanadi, ba'zi bir insonlarda sekinlashadi desa, chunki balog'at yosh kelib qoladi. Balog'at yosh kelgandan keyin tanada o'zgarish paydo bo'ladi. Tanada o'zgarish paydo bo'lgandan keyin qizlar bolalarni, bolalar qizlarni yaxshi ko'rishni boshlaydi. U inkorni agar eshitib qotdi bo'lgan bo'lsa, u qiyin narsa kelsa, menga avtomatikki o'qima, buni inkor qil deydi. Endi 4 yoshli o'g'lim bor, Muhammad Safo. Ko'p narsa so'raydi. Ayrim hollarda yo'q deyishga majbur bo'laman. Yo, u cheklov. U ya'ni bilishi kerak bo'lgan cheklov deyiladi. Ya'ni masalan bitta bola tuxumni bitta tashavordi farzandingiz. Tuxumni tashavorgan paytda voy ota-ona nima qiladi? Bitta uradi yoki nima tashavordi endi baqirishni boshlaydi. Va holanki o'zingizni qo'yib ko'ring, u umrida birinchi marta tuxumni sinishini bildi. Qo'lidan tuxum tushib ketdi. I unga inkor urush to'g'risida emas, hayvonni o'zini aytaman. Vaholanki ota-onalar bor uradigan. U narsaga olib kela olmaydi. Tuxum sinni sinishini bilish kerak. Masalan, odamlar kichkina qizimda eksperiment qilganmiz. Ada, bu katta qizingga o'xshamadi, Umidjon, katta qizingdek ilib ola olmayapti degan holatda kichkina qizimizda eksperiment qilganmiz shu holatda. Ya'ni eshak bo'lgan desa, yotib olib qizimizga egilib yugurganmiz. Yoki oyoq kiyimida uyga kirib ketsa, birinchi kirishi bo'lsa mumkin bo'lgan. Ikkinchi kirishida o'rgatiladi, bu yerga oyoqni yechib kirish kerakligini. Lekin birinchisida inkor qilib to'xtatadigan bo'lsangiz, siz farzandni chopfotgan bo'lasiz. Uni kreativnistda o'lyotgan bo'ladi. Mana bu narsalar xato. Lekin aytaylik, magazinga kirib, men 10 ta narsani olib bergan desa, unga ishlatiladigan yo'ni tushuntirish yo'li bilan amalga oshirish kerak. Uning uchun endi qon sabr degan narsalar bor. Uni ayniqsa onalar ishlatish kerak, chunki otalarda unaqa ko'p uchramaydi, chunki ota ertadan kechgacha ishda bo'lganligi uchun farzandni tarbiyasi-yu, ilmi-yu o'tda onalarni o'rni katta bo'ladi. Lekin onalarni sabrli va quntli qilish uchun erkakning vazifasi onaga nisbatan katta bo'ladi. Ya'ni erning vazifasi ayoliga nisbatan katta bo'ladi. Agar ayolinglarni to'g'ri yo'nalishda yo'naltirsanglar, ular farzandiga ham xuddi shu yo'nalishni qo'ya oladi va uni cheklovlari bo'lishi kerak. Ya'ni cheklov bo'lishi kerak qaysi darajada uni atrofidagi balansdan chiqib ketmaydigan darajada. Lekin men hozir oddiy misollar bilan keltirib berdim. Insonlar tushunishi uchun qatta yo' deyiladi va qatta ha deyiladi. Iloji boricha 6 yoshgacha bekorga bizda ham ishlatilgan maqol bo'lgan 6 yoshgacha bola shoh bo'ladi deydi. Shoh degani nima degani desa, shohga hamma narsa mumkin degan. Xohlaganini qiladi deydi. Shunaqa. Daje kichkina farzandlarimiz, "Ey, sani o'g'lim deydi, odamlar sani uyiga oyoq kiyimni kirishingni biz cheklaganmiz o'zi asli. Sen qo'yib olsan, lekin to'g'ri qo'yasan" deydi. Hozir yerga ham o'tirib olsang indamaymiz, loyga ham yotib olsang indamaymiz. Nega? Chunki loyga yotgandan keyin, "Voy, oyi, loy bo'ldi" deydi. Chunki uni qamagan bola qanaqa qilib biladi uni loy bo'lishini. Agar uni cheklayversangiz, uni kreativni sifatda qoladi keyin. U qanaqa qilib fikrlaydi yaxshi narsani. Oddiy misol, masalan, bizda o'zbeklar matematika yo'nalishida yoki aniq fanlar yo'nalishida Amerikadan ustunmiz deb o'ylaymiz. Va holanki, Amerikada bitta yo'nalishi bilan ular bizdan ustun bo'lib ketyapti deb qarayman. Ya'ni o'sha kreativnistda ularda bemalollik holati ko'p bo'lganligi uchun aslida kreativnisti kuchli bo'ladi, lekin biz aniq fanlar bo'yicha ulardan kuchlimiz deb o'ylayman. Lekin agar aniq fanlarni kuchli qilib turib, etilayotgan kreativnistda qadriyat balansida rivojlantirsak, bilasizmi, bundan qanaqa insonlar chiqadi? Hojimat, hojimat gaplari bormi? Agar bu kallalar ishlab ketib qolsa nima bo'lishini bilasan? Nima yetishmayapti desa, aynan kreativnistni o'ldirmaslik strategiyasi qo'yilish kerak. Demak, yo'qni kamaytirib, xani ko'paytirishimiz kerak. Albatta, albatta. Ota-onalar, bu hammamizga bir ajoyib go'zal maslahat, biznes tilida aytganda case bo'ldi. Turtki, u sizda qanday sodir bo'lgan? Yoshlikda, o'smirlikda, balog'at vaqtlarida. Turtki qanaqa bo'lgan menda? Bitta menda emas, umumiy olganda har bitta tadbirkorni olamizmi, har bitta insonni olamizmi?
turtkini men ikkinchi ma'nosiga taqab turib aytgan bo'lardim, shtobi bizani jamiyat, bizani ko'rayotgan insonlar tushunishi uchun. Bu ruschada jajda deydi, o'zbekchada alam alam bo'ladi. Ya'niki qaysidir holatga nisbatan, qaysidir vaziyatga nisbatan insonda jajda paydo bo'ladi. Va bu narsa juda kerak deb o'ylayman. Chunki insonni ikkita narsa hayotda boshqaradi. Hattoki bizani dinimizda ham shu ikkita narsaga urg'u berilgan. Ya'ni birinchisi qo'rquv, ikkinchisi umid, ya'ni xohish. Hattoki Qur'onda ham sizni xohishingiz va umidlaringiz bilan mana bu amallarni qilsang, jannatda anhorlar oqib turadigan jannatda tasvirlab turib, umid qilishga undagan. Va xuddi shu holat ikkinchi tarafdan, agar sen mana bu amallarni qilsang, do'zoxdagi vaziyatni tushuntirilgan. Ya'ni insonni ikkita yo'nalish bilan boshqarilgan. Qo'rquv. Qo'rquv va bu ikkalovi insonda shakllanishi kerak, chunki bittasini o'zi yetarli bo'lmaydi. Chunki xohish insonga nafs berilganligi uchun bu xohlagan narsasini xohla oladi. Lekin uni to'xtatib turadigan qo'rquvi bo'lishi kerak. Va ikkalasi shakllanishi bajarilayotgan paytida o'rtaga jajda kirib keladi. Chunki jajdan ichida ham xohish bo'ladi, ham qo'rquv bo'ladi. Ya'ni bu alam insonni qaysidir vaziyatda mansanligi ko'rsatib qo'yaman degan strategiya. Isbotlayman, ya'ni mansanligi ko'rsatib qo'yaman. Chunki bu jajdan ichini olsangiz, ikkala uni vesi bor. Ham xohishi, umidni vesi bo'ladi. Ham qilolmasam qo'rquvni vesi bo'ladi. Va bu ikkala uni o'rtasida turadigan narsa deyman. Hamma tadbirkorlarni, aksariyat tadbirkorlar, menimcha hammasi o'ziga kerak, qaysidir jajdagi asoslanib turib ish yuritiladi. Mandagi bo'lgan holat o'sha birinchi loyiham o'sha PwC'dan ketayotganda bir 500 ming dollarlik bitta loyiha qilganmiz. Adamni aytdim-ku, to'xtatganlar deganlarni menga alam qiladi deganda menga 1 yil ruxsat berganlar. Agar qilolmasang qaytib kelasan ish kedim. Bu narsani men qabul qilganman, menga 1 yillik srok berilgan. Bu birinchi holat, ya'ni adamlar bilan men ko'rsataman degan, jajda isbotlayman degan jajda paydo bo'lgan. Lekin ichida ham qo'rquv bor, ham umid bor. Ikkinchi holasi bitta odam, endi otlarini ayta olmayman. O'sha 500 ming dollarlik narsada kelishgan paytimda kelishuv sal noto'g'ri qilganman-da, ya'ni pastroq ketib, ular yo'qotib qo'ymaslik tarzida gapirganimda sendan tadbirkor chiqmaydi deganlar. U narsa menda katta jajda bo'lgan. Hozir u insonga rahmat aytaman. Yaxshi ham shu gapni aytganligi uchun. Aynan o'sha gapi uchun. Ha, o'sha gapni aytganligi uchun. Va yana bir holat, o'sha inson bilan bog'liq holat. Xo'p, men bu narsani qilsam siz bilan qilmoqchiman. Men shu narsani qilsam, menga nima berasiz? 500 ming dollarlik proyektorsda ketyapti. Hech bo'lmasa 10% berasmi deganman. Keyin yo'q deganlar. 5% bering deganman. Keyin yo'q deganlar. Keyin, "Xo'p, nima berasiz?" desam, "Mana shu so'z menga shunaqangi alam qilgan, shunaqangi jajda yo'qotgan." U inson aytganki, "Men senga restoranga voucher beraman, er-xotin ovqatlanib kelasan" degan. Bu menga alam qilgan va bu loyihani aytganman, bu mani o'zim loyiham, xafa bo'lmaysiz, men tashqarida qilmoqchiman deganman. Ya qila olmaysan degan. No, bu endi qilamanmi qilmayman, bu mani riskim. Qaytib kelaman agar qila olmasam desam, yo qaytib kelsam olmayman degan. Menda CPA litsenziya bo'lganligi uchun, xalqaro litsenziya bo'lganligi uchun men qaytib kelsam olasizlar, chunki 7 ta odam bo'lish kerak, sizlarda 6 ta qolyapti. Keyingi yilgacha 7 ta bo'lmaydi. Deganman, endi pastrahovka qilib ketganman-ku, lekin o'zi ishdan 1 yilligiga otpisk olganman, ya'ni mehnat ta'tili deydi. O'sha mehnat ta'tilini olib chiqqanman, lekin alhamdulillah bu yerda ishlarimiz yaxshi bo'lib ketganligi uchun qaytmadingiz-ku? Qaytmaganman. Yo'q, lekin o'sha jajda menda uyg'ongan, ya'ni bu katta anaqa bo'lgan, alamli holatga. Gaplashib turasizmi, suhbat qilib turasizmi? Endi suhbat qilib gaplashib turaman, lekin hattoki o'sha paytda qaytib borib rahmat aytib ketganman. Aynan shu so'zni menga nisbatan ishlatganlar uchun. Agar bu so'zni ishlatmaganlarida balki de bunaqa bo'lmasdir. Har doim restoranda o'tirganingiz esingizga tushib qolmaydimi? Voucher. Lekin zo'r anaqa motivatsiyani boshqachasi bo'lgan ekanda, sun'iy intellekt kimlarni ishsiz qoldiradi? Aynan sizning sohangizga taalluqli bo'lgan savol deb bilaman bu narsani. Ha, albatta, sun'iy intellekt hozir shunaqangi qattiq rivojlanmoqdiki, endi dunyo statistikasi bo'yicha 300 million aholini ishsiz qoldiradi degan statistika bor. Hozirgi ishlayotgan aholidan hozirgi ishlayotgan aholidan 300 million aholi ishsiz qoladi degan yo'nalish bor. Lekin bir narsani bilishligini xohlayman. Hozir yoshlarimizda qo'rquv bor, voy sun'iy intellekt biz ishsiz qoladi. Yo'q.
qancha ish yo'qolsa, undan ko'p shuncha ish paydo bo'ladi. Chunki bu dunyo endi qadratli insonlarga Allohning balansida quriladi. Albatta. Ya'niki har bitta insonni rizqi berilganligi uchun o'sha narsada quriladi. Lekin shu menga rizq beradi-ku va men bu narsa bilan chegaralanaman deydigan strategiya noto'g'ri. Uning uchun inson doim harakat, rizqingiz qanchaligini bilmaysiz-ku. Bilmaganligingiz uchun inson doim o'sish kerak va harakat qilish kerak. U tirik qolish strategiyasida yurish kerak emas. Tirik qolish strategiyasida Alloh sizni rizqingizni cheklab qo'ygan. Lekin o'sish strategiyasida jamiyatga foydasi tegadigan holatda sizga qanchadir pullarni berishi mumkin va u pullarni o'zingiz ham ko'rib turasiz. Chunki bundan olasiz bir yo'ldan. Shunday qilib birovga berayotganingizni his qilasiz. O'sha paytda Alloh sizni kim qilgan desa, Alloh sizni o'zini kassira qilgan. Vaholanki siz bundan olib turib rizqini ikkinchi odamga berish shakli rivojlanadi. Bu narsadan qanaqa qilib bu narsani yaratsa bo'ladi desa, o'sish bilan yaratiladi. Inson har doim ilmini hayvonot olamidan farqli o'raloq aql berilganligi uchun inson doim o'sish kerak. Shundagina o'sha birovni rizqini siz orqali sabab chiqib qo'yadi. Sizni hayratda qoldirgan tovlamachilik yo'li. Bu borada yurtdoshlarimizga undan saqlanish uchun o'zingizni maslahatlaringiz. Oxirgi sizga shu shokka tushirib qo'ygan tovlamachilik. Endi inson haliga aytganimdek aql rivojlanaversa, siz hamma qoidalarni bilganingizdan keyin shu qoidalarga amal qilsam, shu tovlamachilikdan aldanmayman degan holat bo'ladi. Bu narsa bizda ham bo'lgan. Men hamma dokumentalni qog'ozlarni, hamma risklarni qilib turib, ya bo'ldi. Amaliyotdagi holatni yaratdim va men bu riskga tushmayman degan holatda qilingan paytda ham yo'q joydan, siz o'ylamagan joydan aldangan holatimiz bo'lgan. Summasi 5 milliard 300 million so'm. Premiyani 500 ming dollar bo'lgan o'sha paytda. Shu narsa ozgina stress bo'lib odamlar bilan suhbat qilganimizda odamlar yo'q, Mijon, sen bir etapdan ikkinchi etapga o'tayotgan paytingda bu narsani bilgin. Sen endi garmdorini chaynasa achchiq bo'ladi deb o'rgangan eding va bu narsani amaliyotda qo'llagan eding. Yo'q, Alloh senga bu garmdorini ichini tishlab ko'r, chunki kelajakda bu narsaga qattiq ahamiyat berish kerakligini qabul qil deganlardan keyin menda stress yechilganda, bu narsani men dars qilib qabul qilganman. Aslida ham shunaqa. Qimmat dars bo'lgan ekan. Qimmat dars bo'lgan, no ikkinchi tarafi bor. Bu narsani to'g'irlash uchun qanaqa qilish kerak desa, oldin men ikkita narsaga qoida qilgan edim. Ya'ni inson ishonchli va tajribali bo'lsa, bu narsaga podpisatsiya qilish mumkin deb qaraganman. Ya'ni bu narsani qilsa bo'ladi. Ishonchlimi, ishonchli, tajribalimi, tajribali. Endi hozir garmdorni chaynaganimdan keyin yo'q, bu ikkita narsa yetarli emas. Uchinchi narsa qo'shildi hayotimda, u inson qadriyatli ham bo'lish kerak ekan. Inson xohlagan qadriyati yo'q narsa ham ishonchli odam bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa tajribali insonda ham ikkalovi shakllangan bo'lishi mumkin. Lekin sizni qadriyatingiz bilan uni qadriyati tushishi ham kerak ekan. Hozirgi strategiyamda uchinchisi qo'shildi. Ya'niki tajribani o'zi ham emas, ishonchi o'zi ham emas, balkida bitta qadriyat bilan qarash ham muhim rol o'ynar ekan degan maqsad qo'yilgan. Ya'ni shu garmdori shu qadriyatni ham qo'shgan. Mashhurlik yoki uni ushlab turish uchun doimiy tarzda hayp qilib yurishga munosabatingiz qanday? Men o'zi yaqinda bir Asildiniga degan okamiz bor. Ular bilan intervyu o'tkazdimda, ular bir gap aytib qoldilar. Mijon, ilm va harakat muvaffaqiyatga yetaklaydi degan motto'ingiz bor ekan dedilar. Ha, shunaqa meni o'zimni bitta Edu Action degan korxonamda Edu bu ilm, Action bu harakat. Leads to success, ya'ni muvaffaqiyatga yetaklaydi degan motto'im bor edi. Muvaffaqiyatga chiqqandingiz, masalan, tog'ni cho'qqisiga chiqish degan muvaffaqiyat qo'ydingiz va tog'ni cho'qqisida chiqdingiz, muvaffaqiyatga erishdingiz. Buni ushlab turish uchun nima qilish kerak deb qoldilar-da? Ya, zo'r savol berdingiz. Hozirgi savolingiz shu bilan hamnafas ekan. Uni uchun hype qilish kerakmi? Yo'q. Hype qilish kerak emas. Muvaffaqiyatda turish uchun nima qilish kerak desa, o'tda dard bo'lish kerak dedilar. Qanaqa dard dedim? Qanaqa dard desam, jamiyatga hissa qo'shish dardi bo'lsa, sizni hech kim muvaffaqiyatdan tushirmaydi. Ya'ni siz yashab turgan jamiyatga o'zingizni ilmingiz u, harakatingiz u ikkalovini jamiyatga nisbat dardi bo'lsa, sizni har kuni ertalab uyg'otadigan holat bo'lar ekan deb Asalari hikoyasini aytib berdilar. Asalari
quyosh botsa uchmas ekan. Ha, nurda. Men buni bilmasdim. Ha. U hikoyani shunaqangi misol keltirdilar-ki, Umidjon dili. Asalar uchmaydi, harakatga kela olmaydi. Endi bu asalari qachon harakatga kela oladi va qachon ucha oladi agarda 3 ta narsa bo'lsa dedilar. Bu birinchisi harakati, ikkinchisi quyoshning nuri, uchinchisi quyoshning tafti dedilar. Endi insonda ham xuddi shunaqa narsa bor ekan. Bu harakat harakatga teng, quyoshning nuri bu ilmga teng. A quyoshning tafti, ya'ni 11 da keladigan o'sha 1 darajali issuvli yoki 10 da keladimi bilmadim. O'sha paytda ko'tarila olgan asalar. Tafti kelgan paytda qolonlaydi. Xuddi shunaqa tafti ketayotgan paytda soat 4 lar bo'lsa, asr paytida ketishni boshlar ekan. Shu tafti bo'lgandagina bu amaliyotni bajara oladi. Insonda ham xuddi shunaqa. Bu tafti insonni o'sha muvaffaqiyatga erishgan insonni jamiyatga nisbatan dardi bo'lish kerak. Bu misolni keltirganlardan keyin menda shokka tushgan holat bo'ldi. Demak, o'zimni taftish o'tkazish holatimda, ha, demak, meni ertalab uyg'otadigan bu harakatim emas, ilmim emas, bir dardim bor. O'sha dard ertalab uyg'otar ekan degan xulosaga keldim-da. Va bu narsa hamma yoshlarimizda bo'lishi kerak ekan. Ya'ni energiya beradigan narsa ilm bilan harakatda o'zi bo'lmasa ekan-da, energiyani eng katta qismi sizni ichingizdagi dard ekan. Xuddi haliga jajda dedim-ku, alam. Ana o'sha alam o'zida tadbirkorlik muvaffaqiyatga erishish uchun harakat qilgan alami bo'lgan ekan-da. Mendagi holatda ham xuddi shu narsalar alam birinchi o'ziga nisbat bo'ladi, o'zi muvaffaqiyatga erishish uchun harakat qiladi, lekin uni ushlab turish uchun o'zingizga emas endi, jamiyatga nisbatan dardingiz bo'lishi kerak. 11-12 gacha uxlaydigan yoshlarimizda demak bedard ekan-da ular. Hozir bu temaga kirsa rasa katta suhbat bo'ladi. Xarakteringiz tufayli to'lagan eng katta tovon nima bo'lgan? Bitta xarakterim bor. Boyagi malibu bo'lmagan. Yo'q, malibu bo'lmagan. Yaxshi. U chunki u maqsadli bo'lgan. Maqsadli. Bo'lishin strategiya bo'lgan. Xarakterim bo'yicha bitta narsam bor, bilmadim. O'zi yaxshi emas deb bilaman. Sabrim kam. Ya'ni men kutishni rasa yomon ko'radigan odamman. Jaddi chidamay qolaman bir xil payt. Shu narsani endi balkida yoshimiz o'sib, yoshimiz katta bo'lib, balki bu narsa ham ko'payar, lekin aslida bu sabrsizlik meni ko'p ishimni bajarishga plusga ishlagan, lekin ba'zi bir holatda bu narsa minusimga ishlagan. Endi detalni kirmayman-ku, lekin umumlashtirib sabrsizlik tufayli eng kattasi bir taxminan 552 million so'm bo'lgan. Sabr qila olmaganman, lekin sabr qilganimda bu tovon to'lamasdim. Sabrsizligim uchun 552 million tovon to'laganman. Biznesni ustoz tanlash nimalarga ahamiyat berish lozim bo'ladi? Eng kerakligi birinchi o'rinda o'sha haligi 3 ta aytib o'tgan narsam ustozda ham shakllangan bo'lish kerak. Kimdir ustozni bilayotganingizda albatta u inson sizdan aqlliroq bo'lishi kerak. Albatta u inson sizdan ko'p narsani ko'rgan, ana ko'p ko'yni yirtgan deydi, o'sha ko'p ko'yni yirtgan bo'lishi kerak va juda xohlardim qadratli degan ustozni bo'lishi kerak. Sababi ba'zi bir insonlarni ko'ramiz, ba'zida o'zida ham bo'ladi, ya'ni astag'firloh deb turib to'xtashga harakat qilish holatlari ham bo'ladi. Shu holatda demak, u inson ishonchli, qadriyatli, ilmli va amaliyotda ko'p narsani ko'rgan inson bo'lishi ustoz bo'lgan insonni ustoz deb qabul qilishingizni istardim. Ya'niki, biznesdagi sizning ustozlaringiz shu shaklda rivojlansa juda zo'r. Endi albatta teskarisini ham aytishadi, ya'ni noto'g'ri qotgan insonni ko'rib turib, uni ham ustoz qilib qabul qilsa bo'ladi aslida. Chunki u narsani unda ko'rsangiz, demak, bu narsani qilmasligim kerak ekan degan ilm ham shakllanadi, xulosa qilinishi mumkin. Lekin ba'zi ustoz va shogird strategiyasi juda maqsadli va o'rinli deb bilaman. Hammadan, qonunlardan, insonlardan mustasno kasbni bilasizmi? Oh, bu og'ir savol. Chunki juda qattiq savol. Bilmadim, ham insonga, ham qonunlarga taalluqli va yo'kida hammadansadan xolis degan kasb uzr aslida topolmadim, lekin xayolimga kelgan narsa insonlar bilmaydigan kasblar, masalan, bilmayman, kosmosdagi bir narsani o'rganishmi,
izohda siz ham yozib qoldirib ketishingiz mumkin. Ko'rayotgan insonlarimiz qaysi kasb insonlardan, qonunlardan, hamma narsadan mustasno. Gorko variantini yozmaylik iltimos. Bular ham qonunga amal qilishadi. Nafaqat qonunga, hattoki insonlarga ham amal qiladi. Albatta. Harakat qonunni topishga, lekin hozir meni xayolimga kelmadi bu. Qaysi kasb ekan dedim. Chunki bittasiga bog'liq bo'lmagani bor, lekin ikkalaviga bog'liq bo'lmagani qiyin. Masalan, lekin bor. Bor, masalan, ona ham o'zi aslida farzandga nisbatan kasb, lekin farzand bilan bog'liq. Pul bo'lmasa ham daji, yoki qonun hali chiqmagan bo'lgan taqdirda, unga ham o'zi aslida qonunlar bor. Ikkalaviga bo'lmagan kasbni bilmadim, chunki biznesda yoki kasbda siz qaysidir ishni amalga oshirish uchun mablag' olasizmi? Demak, qaysidir muammoni hal qilasiz. Ammo muammo qatta shakllanadi desa, insonlar bilan bo'ladigan holatda shakllanadi. Endi harakat qilmay turish tushuntirishga, lekin bu siz bo'lmagan narsa menimcha bu dunyoda yo'q. Bo'lsa endi kosmosda nimadir qilish desa, odamlarga hali taalluqli emas, hali unga nisbatan qonunlar chiqmagan bo'lishi mumkin. O'ylab ko'rsa bo'lar, balkim. Balkim. U ham o'ylash kerak. Bor lekin unda shunaqa kasb bor. Unda yozib yuboringlar, men ham o'qigim kelyapti kommentariyani. Kasb tanlashda maslahat bering. Ota-ona aytganini qilish kerakmi? Kasb tanlashda yaqinlar maslahati, ya'ni bular ota-onadan keyingi insonlar va o'zi qiziqqan. Ali roziyallohu anhuni bir gaplari esimga tushdi. Hey ota-ona, san farzandlaringni o'zingni davring uchun to'g'rilamagin. Chunki ular o'z davri uchun tug'ilgan degan so'zlari bor-da. Bu so'z shunaqangi kuchliki, ota-onalar har doim farzandini himoya qiladi. Albatta. Hozir chunki har doim hoy unaqimi, hoy bunaqimi, hey bu yo'ldan yur, hoy undan kirma degan narsa bu tabiiy holat, ya'ni tabiatning qonunida bor. Lekin ichidagi holatda farzandlarga ham maslahat, ota-onalarga ham maslahat, farzandingiz nimadir qilsa ularga qo'yib berganingiz ma'qul. Chunki u o'sha narsani xohlab qotgan bo'ladi. U narsani xohlab rivojlantirgisi keladi. Hozir bitta obyektlanib keldim bir inson bilan. Uni harbiyga ota-onasi qo'yishgan va harbiy bo'lasan deb taliqlashgan va uni bo'yi, anaqasi vazni harbiyga to'g'ri kelmaydigan holat bo'lgan va majburlashgan. Majburlashgan va u teatrga borganda teatrdagi o'sha aytgan turtki bo'lgan. Bitta ko'rgan yosh bolalar teatrda rol o'ynayapti. Va o'sha teatrda uni chaqirishgan. Ey, san ham qo'shilsang bo'ladimi? Ey, qo'shiladiganlar bizga kelsin desa, borganda menga ishlaring yoqib qoldi, men ham borsam bo'ladimi degan. Hozir u o'zini darajasida juda ham muvaffaqiyatli ketayotgan shaxs deb bilaman. Lekin o'zi aslida ota-onaligi boshida qarshi chiqishgan. Yo'q, sen harbiy bo'lasan yoki harbiy bo'lsang, yoki xuddi shunaqa hozir IT degan narsa chiqqan. IT-shnik bo'lasan, shotning ichida muvaffaqiyatli va holanki, ular o'zi ota-onalar aslida bilmaganligi uchun o'tdi pul qotdi topasan deyish uchun bolalarni yetaklashyapti, lekin u aslida to'g'ri yo'nalishmi, yo'nalishmasmi? Ba'zida ota-onalar ham adashadi. Lekin hech qachon ota-ona farzandi uchun yomon narsani ravo ko'rmaydi. Lekin farzandlarni ham eshitib, qaysidir kasbni yaxshi ko'rayotgan bo'lsa, o'sha yerda u baxtli his qilayotgan bo'lsa, unga qo'yib berish kerak. Demak, umumlashtirib aytadigan bo'lsak, javobni qalb yurganini qilib ko'rish kerak va unga ota-ona sharoit qilib berish kerak. Zo'rgina bo'lsa ham. Qalb degan so'zga nisbat ishlatganingiz menga yoqdi, sababi har birta insonni Alloh o'zini missiyasi bilan yaratilganda, o'sha missiyaga chalg'igan taqdirda ham bir urib tushirib qo'yaveradi deyman. Qaytib kelaveradi, chiqib ketaveradi. U o'zi aslida o'sha narsa bor bo'ladi. O'shaning uchun qalb bilan kelganligi uchun farzand o'shanga yo'naltirish kerak deb bilaman. Ota-onaga sizni ta'rifingiz. Ota-onaga men ta'rifim. Hayolimga kelgan birinchi narsa arxitekturaga o'xshaydi. Ya'ni sevgini beradigan, tajribani beradigan, hayotingiz davomida o'sib borayotganda shakllanishingizga eng katta hissa qo'shadigan, insoniyatni davom etishiga sababchi bo'ladigan insonlar. O'zi ta'riflash rasa qiyin narsa, ayniqsa ota-onaga nisbatan. Yana bir kelgan narsa, ikkita tarafda agarda degan narsa bo'lmaydi-da, ya'ni Allohga insonlarga nisbati yoki insonlarni Allohga bo'lgan nisbatida agarda Alloh mamnaqa bo'lsa, men uni seva olaman. Yo'kida teskarisi. Agarda banda mamma bo'lsa, masalan, yo'q, oddiy bitta narsa bilan Allohga anaqasiga erishsa bo'ladigan narsa. Xuddi shunaqa narsa
ota-onani farzandga nisbatan ham bo'ladi. Ya'ni ota-ona hech qachon farzandini agarda mani farzandim ham anaqa bo'lsa men sevaman. Voy, g'irt jinni bo'lsa ham seva oladi-da. G'irt boshqa odam bo'lsa ham ota-ona agarda degan sevgi yo'q-da. Yo'q. Shunaqa bo'lganligi uchun ham bizada insonni hattoki qadriyatimizda farzandiga mana buni qil deb o'rgatilmagan-da, hatto Qur'onda teskarisi qilingan. Ey, ota-onaga mana bu narsani qilsang, mana bu yerga chiqasan degan holat bo'lgan. Demak, ota-ona shunchalik aziz zotki, u xohlagan holatda ham, eng yomon holatda ham bog'lab bo'lsa ham anaqa boqish kerak degan holatlar bo'ladi. Hozirgi kechagi kunimizda sizga qanday kadrlar kerak? Ularning oyligi, sharoiti, qo'shimcha bonuslar. Raqam yozib qo'yamiz. Bitta raqam, telefon raqam berasiz. O'sha Adil kadr andashmas. Adil kadr kim berasizmi? Adil kadr raqamini yozib qo'yamiz. Bu loyiha orqali ham kimgadir foydamiz tegsin degan anaqada niyatimizda ishli bo'lib qolsin. Agar mutaxassis bo'lsa, 5-6 million oylik ichida o'tirgan bo'lsa, bu yerda 15-20 millionga sharoit bo'lsa, ikkala taraf ham mana shu narsadan manfaatdor bo'lsa, nimaga sababchi bo'lmasligimiz kerak degan niyat. Marhamat. Xo'p, zo'r kadrlar hammaga kerak. Hozirgi eng katta muammo kadrlar xolayotgan biznesmen yo'q. Biznesmen xolayotgan kadr yo'q. Ya'ni o'rtada katta bo'shliq bor-da. I bu yerda rostdan haqiqat bor. Ya'ni holat shunaqa bo'ldi. Hattoki men o'zim universitetimizda biz bunaqa o'rganmaymiz. Biz nima uchun va qanday qilib degan savolga urg'u beramiz-da. Bizi kadrlarimiz, ya'ni mahsulotimiz shunaqangi zo'r bo'lish kerakki, u kadrlar bozorda eng zo'r narxga sotilsin degan qiymat qo'yilgan universitetdagi strategiyamizdan biri. Endi bu narsani qanaqa qilib shakllantiramiz yoki sizga qanaqa kadrlar kerak deydigan bo'lsangiz, endi hozirgi paytda menga moliyachi kerak. Menga buxgalter kerak, menga o'qituvchilar kerak, eng katta dolzarb muammo. Qaysi fandan o'qituvchilar asosiy? Asosiysi bizda biznes, moliya, keyin IT va ELT deydi, ya'ni ingliz tili o'qitadigan yo'nalishdagi ustozlar biz uchun juda muhim. I maktabimiz bor, maktabimizda ham aniq fanlarda eng katta muammo ko'ramiz. Fizika, matematika, ximiya, biologiya yo'nalishlarida ustozlar kerak. Endi narxlarga keladigan bo'lsa, dangacha biz doim harakat qilamiz bozordan teparoq narx berishi. Nega? Chunki bozordan bizdan ketib qolmasin degan strategiya qo'yilgan. Ya'ni bozordan sal teparoq berishni boshlasangiz, ular ketmaydi, chunki bozordan katta narx olayotgan bo'ladi. Endi ikkinchi tarafi bor. Hozirgi aytib o'tgan ustozlar, masalan, ustozlarga nisbatan oladigan bo'lsa, 10 milliondan 30 milliongacha oladigan ustozlar bor. Bir oyda 30 million so'm oylik oladigan o'qituvchingiz bormi qo'lingizda hozir? Bor, hozir bor. I ko'p. Nechtasi oladi? Endi hozir sonini bilmayman. Barakasi o'chmasin, men so'rayman. Operatsionkada kalitsiyasini bilmayman, lekin 30 milliongacha oladigan ustozlar bor. Boshqaruvchilar hozir menda yana muammo bo'lib turibdi. Bitta taraf bor, boshqaruvchilarniki sal boshqacha qo'yiladi. Sababi boshqaruvchida fiksirovani deydi, ya'ni oylikka o'tirib qolish strategiyasi qo'ymayman men hech qachon. Ularda KPI bo'ladi. Har doim olayotgan oyligidan KPI katta chiqish kerak. E katta chiqadi ham. E xuddi shunaqa strategiyada bizda front office deydi, ya'ni sotuvchilar, boshqalar, oyiga 100 milliondan oshadigan odamlar bor. Boshqaruvda topadigan odamlar bor. Kasb kasalliklaridan faqat poraxo'rlikmi hozir yoki boshqa kasb kasalliklari ham bormi? Bir narsani hamma odam tushunib olishini xohlayman. Ya'ni hozirgi aytilayotgan sifrada ham qani berayotgan bo'lsang, qanaqa, mana bitta nima deyishadi, sizga yuklashadi. O'zi aslida katta oylik topadiganlar o'zi topadi uni. Siz bilan ulashishni boshlaydi. Siz tizimni, vaziyatni, holatni sotuvni qilib berganingizdan keyin u jamoa sizni ko'tarib o'sha narsaga olib chiqish uchun harakat qiladi. Hozirgi aytilayotgan sifrada demayman, unaqa olmayapman deb keladi. Men oddiy aytaman. Chunki san qilinayotgan ishing bozorda men almashtira olaman. Hozir san shunaqa ish qilginki, men seni almashtira olmaydi, san aytayotgan raqamga ko'ning. U raqamga ko'nishim uchun seni nima qo'lingda xislatlaring borki yoki nima qiymat qo'shyapsanki, men o'shanga nisbatan foyda ko'raman, oylik oshishim mumkin degan holat bo'ladi. Demak, seni almashtira olamanmi ko'chada boshqa inson bilan, xuddi shu narxga olib kela olamanmi? Ming bor uzr, mana beradigan taklifim shu darajagacha deyiladi. Endi ikkinchi tarafi bor.
hozirgi kasb kasalligidagi poraxo'rlik deyilyapti. Bitta narsa bor, qoida bor bu dunyoning qoidasi. Pul qatta bo'lsa, kadr o'sha yerda bo'ladi. Kadr qatta bo'lsa, pul o'sha yerda bo'ladi. Bu magnit. Magnit bilan yuradi. Poraxo'rlik kasbda aslida xususiy sektorda bu narsalar juda kam. To есть nafsiga nisbatan bir ikkita odamlar podpisatsiya qilib qolishi mumkin, lekin xususiy sektorda aksariyat holatda bo'lmaydi. Asosan davlat sektorida bo'ladi bu. Tushunarli. O'shani hisobiga bu narsa keladi. Nega davlat sektorida bo'ladi desa, davlat sektorida ular pulni yoki sotuvni o'zi topmaganligi uchun ular faqat xarajatda o'tiradi. Xarajatni taqsimlash kerak. Xarajatni taqsimlayotganda u narsa qo'zg'aydi o'zi asli. Chunki pul davlat korxonalarga shundoq beriladi va ular xarajat qilish kerak bo'ladi va shuni hisobidan strategiya qo'yiladi. Yo'kida byudjetga tegmayman degan holatda aytganingizdek ko'chadagi poralar shakllanishni boshlaydi. Nega bu shakllanadi desa, chunki inson hayotda tirik qolish va o'sish bilan harakat qiladi. Demak, u o'yotgan oyligiga tirik qolmayotgan bo'lsa, bu narsaga podpisatsiya qiladi-da, haligi etilayotgan bahonalar paydo bo'ladi. Daje qadriyatli insonlar bor. Hey, shunga nega podpisatsiya qilyapsiz desa, men bola chaqamni boqishim kerak-ku degan bahonasi bo'ladi. Ya'ni ularni har xil bahonalar ushab turadi. Vaholanki, mundan ko'rasiz, gaplashasiz, u inson yaxshi inson bo'ladi. Yomon inson bo'lmaydi o'zi aslida, deyman. Nega unda limitdan o'tyapti desa, demak, topayotgan oyligisi uni bola chaqasini boqishga yetmay qoladi. Bu bir. Yetgandan keyin bu 1 2 3 ga o'rgangandan keyin yetmagan shaklda u shakllanadi, ya'ni poraxo'rlik o'sib boradi. Vaholanki boshida unaqa niyat qilmaydi. Boshida men shuni olaman, bola chaqamga anaqa qilaman, ey Alloh o'zing kechir deydi va u narsa shakllanishni boshlagandan keyin u narsa odatga aylanadi va odatda nafs o'zini vazifasini bajarishni boshlaydi va keyingi etaplarga oladi. 10 olgan bo'lsa 100 oladi, 100 olgan bo'lsa 1000 oladi, 1000 olgan bo'lsa 10 oladi, 10 ming oladi. Shunaqa ko'tarilib boradi. Oxiri 25 ming bilan qo'lga tushadi. Maftuningman kinosini ko'rgansiz, Umid aka. Maftuningmanda bilasizmi missiyasi kinoni nimaligini? Qidirishadi. Aha. Qidirishadi. Zo'r kadrlarni. Zo'r kadrlarni qidirishadi. Savol sizga ham xuddi shunaqa. Siz ham O'zbekiston bo'ylab zo'r kadrlarni qidirmoqchimisiz? Bu birinchi savol. Savolning davomi, agar qidirsangiz qayerdan qidirmoqchisiz? Shahar joylardanmi yoki olis-olis joylarga ham borib shu yosh qizlarni, yigitlarni shaharga olib kelib, mana bu yotoqxona, mana bu o'qish joyi, sen o'qisang yaxshi inson bo'lasan deb o'zingiz qo'llab-quvvatlaysizmi? Yo'q, biz qidiramiz, chunki hozir raqobat kuchli. Albatta. Raqobat kuchli bo'lganligi uchun men hozir bir hafta oldin Vodiyga, Andijonga, Namanganga va Farg'onaga borib, o'zimizning universitetimiz haqida, o'tta qancha grant yutishlar haqida, hammasi haqida ma'lumotlarni berib keldi. Endi uni ichida shunaqangi bo'lib oladiki, berayotgan savolidan farosat urug'ini juda balandligi va u kelajakda zo'r inson, muvaffaqiyatli inson bo'lib chiqishini bilib qolasiz-da. Unga IELTS sovg'a qilamiz, unga kebziga tekinga o'qidimiz, uni har qanaqa taraflama jalb qilamiz. Olmaliqda bo'lgan holatni aytib beraman. Hasan aka, Mamo Saidov ustozni hamma taniyinglar. Biz sahnada o'tiramiz va sahnada yosh kadrlarni qidiramiz, chunki yosh kadrlardan zo'r chiqadi-da. Ular hali tegilmagan g'uncha bo'ladi-da, ularni ochtirish, eng zo'r ochtirishga imkoniyat yaratiladi. Va shu holatda Hasan aka bilan o'tiramiz, bitta qiz shunaqangi turdi-da, savolini o'zida uni aqli, ya'ni intelligensiya, IQ'si balandligini biladi. Umid aka, men ham holatda bunaqa dedingiz, men ham holatda bunaqa dedingiz, lekin o'zi aslida bunaqa demoqchi edingiz, shuni boisida sizga savol mana narsaga qanaqib qaraysiz-da. Shunaqangi savol berdi-da. Hasan aka bilan ikkalamiz u qizni talashyapmiz. Hasan aka bilan aralaring, menga qara Toshkentga kelmaysanmi dedilar. De Hasan aka, Toshkentga kelmaysanmi? Senga hozir 500 dollar beraman agar menga qo'shilsang dedilar. Hasan aka, xafa bo'lmaysiz, 1000 dollar beraman dedi. Shunaqangi talashdi o'sha qizni. Kadr u, chunki tahlili kuchli inson muvaffaqiyatga tez erishadi va tahlili kuchli insonni hamma xohlaydi. Haligi tahlil deganda farosatdagi darajada, haligi aytganimdek, nima uchun degan savolni inson o'ziga berursa, unga javob topsa, uni qanday qilib bajarishi aniq biladi-da. A bu insonlarni biz mana hozir ertaga Jizzaxga uchib ketdi. Ertaga emas, seshanba kuni Jizzaxga va chorshanba kuni Buxoroga boramiz. Va o'tdan o'zimizga kerakli bo'lgan yoshlarni o'zimizni anaqamizga, jamoamizga qo'shamiz va hattoki bizning universitetda o'qiyotgan oddiy bitta
bola, Temur degan bola hozir ustozi Urvinida oila oladi. Talaba bola? Talaba bola, 3-kurs bola. Shunaqa bolalar bor. Ko'p bunaqa ambassadorlarimiz bor. Hozir 12 ta viloyatga bo'lganmiz. U jamoa, ular yonadi, ular uxlamaydi, ular o'sishini his qiladi, ular talantlar. Talantlar deymiz, ambassador deyshadi uni, ularni. Ular mana hozir mazza qilib ishlaydigan jamoa mana. Rahmat Umid aka. Savollar o'z nihoyasiga yetdi. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, umumlashtirishingiz mumkin, ya'ni suhbatimizga bir yakun yasash maqsadida. Kelganingiz uchun yana bir karra rahmat Umid aka. Menimcha bugun suhbatimizdan insonlarimiz juda ham foydali maslahatlarda, biznes tilida aytganda keyslarda olishlari mumkin bo'ladi. Umid aka, tatbiq qilishsa yaxshi bo'ladi degan umidlarimiz bor. Tatbiq qilsin. Marhamat. To'g'risi men endi ko'rsatuvlarga ko'p olib kelib chaqirishadi, lekin sizniki juda bilmadim, hozir bir soatdan oshib o'tirgan bo'lsa, lekin xuddi nazarimda 15 minutda o'tib ketgandek bo'ldi. Buni sababi ham bor ekan, hozir tahlil qilsam 33 ta savolni zo'r taxlagan ekansiz. Yaxshi strategiya qo'llangan ekan va bu aytilgan so'zlar, aytilgan maslahatlar xalqimizga, jamiyatimizga foydasi tegib qolib, men mana shu ko'rsatuvni ko'rib, mana shu shunaqa xulosa olib, hozir mana darajaga chiqqanman. Inoyatulloh aka, Umidjon aka desa, bizga undan boshqa maqsad ham shu. Kattakon rahmat kelganingiz uchun. Azizlar, 33 savol loyihasi edi. Yangi sonlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. 33 marta nur va quyosh Qur'onu Karimda keltirilgan. Uning uchqullari esa Inoyatulloh Andijoniy bilan 33 savol loyihasida.